Xalq so'zi nashri Jizzax sement zavodi faoliyatiga oid maqolasini e'lon qildi. Ushbu maqolani e'tiboringizga havola qilamiz. Bugun yurtimiz qurilishlar maydoniga aylangan. Mamlakatimizning qaysi hududiga bormang, yirik bunyodkorlik ishlari ustidan chiqasiz. Ushbu ezgu sa'y-harakatlardan ko'zlangan maqsad bitta. U ham bo'lsa, xalqimiz turmush farovonligini oshirish. Ma'lumki, har qanday qurilishni sementsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Shundan ham keyingi yillarda mazkur muhim qurilish mahsulotini ishlab chiqarish borasida bir qator muhim loyihalar amalga oshirildi. Xususan 2014-yilda Jizzax viloyatining Zafarobod tumanida Olmaliq kon metallurgiya kombinati ochiq aksiyadorlik jamiyati tarkibida qurilish materiallari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan sement zavodi ish boshlashi bilan yurtimizda mazkur mahsulotni ishlab chiqarish hajmi sezilarli darajada ortdi. Bugungi kunda korxonada 1 yilda 350 ming tonna oq va 760 ming tonna Portland sement ishlab chiqarilmoqda. Mahsulotning ma'lum qismi qo'shni davlatlarga eksport qilinmoqda. Zavodda 400 nafardan ziyod hamyurtimizning bandligi ta'minlangan. Mazkur zavod faoliyati va ishchi xizmatlariga yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishish maqsadida korxonaga ertalab soat 8:10 da tashrif buyurdik. Ammo bizga rahbariyat yig'ilish o'tkazayotgani va yig'ilish 2-3 soat davom etishini ma'lum qilib, kutib turishimizni bildirishdi. To'g'risi, korxona oldida 1 soatdan ziyod kutib tura olmadik. Sababi zavoddan chiqayotgan ohak va tuproq kukuni miqdori shunchalik ko'p ediki, kaftingizni ochib tursangiz 2 daqiqaga bormay bir uyum ohak gelib qo'lingizga paydo bo'ladi. Shu bois fursatni boy bermay zavod atrofida yashayotgan aholining turmushi bilan tanishish maqsadida korxonaga yaqin joylashgan Hamza qishlog'iga bordik va odamlarning fikrlari bilan qiziqdik. Zavod joriy yilning aprel oyidan boshlab mana shunda shu ahvolga tushib qoldi. Oldin bunday emasdi, deydi Hamza qishlog'ida yashovchi Hamida Nurmurodova. Har kuni ertalab soat 5-6 lardan boshlab ustimizga ohak tosh kukuni yog'a boshlaydi va bu holat tushdan keyingi soat 16-17 larda kamaya boshlaydi. Biz bu vaqtda uydan chiqmaslikka harakat qilamiz. Baribir chang va kukun uy ichiga kirib ketadi. Bolalar bilan og'zimiz va burnimizni berkitib olamiz. Qishloqning deyarli barcha aholisi kasallikka chalingan. Ishonmasangiz, barcha uylarga kirib chiqing. Har kuni shu changda 5-6 km yurib aravada suv tashiymiz. Uyga olib kelgan suvimiz yuvinishimizga bazur yetadi. Men shu korxonada ekskavatorchi bo'lib ishlayman, deydi o'zini tanishtirishni istamagan yana bir shu qishloqda yashovchi fuqaro. Hozir ish vaqti, tog'da yuk ortishim kerak. Afsuski ishlay olmayman. Chang va ohak kukuni qarang, ustingizdan chelak bilan qo'ygandek bo'layapti. Bu turishda ishlab bo'ladimi? Shamol o'z yo'nalishini o'zgartirsa, shunda ish boshlaymiz. Korxona rahbariyatining bundan xabari bor. Tozalovchi filtr qo'yganiga necha oylar bo'ldi. Uni tozalash borasida amaliy harakatlar qilinmayapti. Bundan esa nafaqat mahalliy aholi vakillari, balki atrof muhitga ham jiddiy zarar yetmoqda. Ushbu masalaga oydinlik kiritish maqsadida sement zavodiga qaytib kelib, rahbariyatning fikrini bilishga harakat qildik. Biroq zavodga kirish va ro'yxatga olish bo'limi xodimlari rahbariyat bizni qabul qilmasligini, bu masalaga javob bera olmasligini ma'lum qilishdi. Olmaliq kon metallurgiya kombinati ochiq aksiyadorlik jamiyati rahbariyati ruxsat bersa, mazkur zavod rahbariyati javob berishni bildirishdi. Shu bois ushbu masalaga oydinlik kirita olmay, orqaga qaytishga majbur bo'ldik. Yo'lda cho'ponlar Oqton qishlog'i aholisi bilan suhbatlashdik. Ularning aytishicha, keyingi 5 oy davomida zavodga tozalash uskunalar ishlamasa-da, zavod ishlab turgan uchun atrofdagi qishloqlar va cho'ponlar juda katta zarar ko'rishmoqda. Xususan, qo'ylar ohak kukuni va sement tushgan o't o'lan va yantoqni yeyish natijasida o'tlab yurgan yoki g'o'rada o'lib qolmoqda. Qishloqlarda badbo'y havodan nafas olishning imkoni bo'lmayapti. Poliz va boshqa ekinlar so'lib qolmoqda. Korxona bir kecha kunduzda to'liq quvvat bilan ishlaganda havoga 10-12 ming tonna chiqindi chiqarar ekan. Biroq bugungi kunda zavodning bir kunda 200 tonnaga yaqin chiqindi havoga chiqib ketmoqda. Eng achinarli jihati, bu chiqindilar deyarli tayyor mahsulot bo'lib, bir qayta ishlansa tayyor sementga aylanadi. Bugungi kunga 1 kilo sementning bozor narxi 850-900 so'mni tashkil etmoqda. Demak, har kuni mazkur zavoddan 170-180 million so'mlik mahsulot havoga uchib ketmoqda. Bu mahsulotlar uchun sarflangan elektr energiyasi, ishchi kuchi, fuqarolar salomatligi uchun kim javob beradi? Mazkur masalaga mutasaddilardan javob kutib qolamiz.